O'zbek yozuvchisi va shoiri, buyuk xizmatlari uchun orden sohibi G'afur G'ulom 1903-yilning 10-mayida Toshkent shahrining Qo'rg'ontepa mahallasida dehqon oilasida dunyoga keladi. 9 yoshida otasidan, 15 yoshida onasidan yetim qolgan G'afur G'ulom avval eski maktabda, so'ngra Rus-Tuzi maktabida ta'lim olgan. 1916-yilning kuzida G'afur G'ulom o'qishga kiradi. Onasining vafotidan so'ng u ishlashga majbur bo'lgan. Ko'plab kasblarni o'ziga sinab ko'rgach va u nihoyatda maktabga harf terguvchi bo'lib ishga kiradi. So'ngra pedagogika kurslarini tahsil oladi. Toshkent pedagogika institutini tamomlagach, 1919-yildan 1927-yilgacha u o'qituvchi, maktab direktori, ma'naviyat uyushmasi ishchilar raisi bo'lib ishlaydi. Bolalar uyining tashkil etishida faol ishtirok etadi. Shumbola avtobiografik qissasida ijodkorning bolaligi, asr boshidagi Toshkent hayotiga tiniq tasvirlangan. 2 akt dastonida u qishloqning qayta joylashuvini madh etgach, o'zbek dehqonchiligi va ularning kelajak orzu-tuyg'ularini ifodalaydi. Ushbu mavzu Qo'qon dostonida ham yangraydi. O'z vaqtida u xalqdan ommabop bo'lgan va qishloq xo'jaligini mustahkamlash, kurashishda targ'ibot vazifasini bajaradi. O'zbek she'riyatining otashin jarchisi, ulkan so'z san'atkori G'afur G'ulom 1966-yil 10-iyulda Toshkent shahrida vafot etadi.